assalomu alaykum Smartwatch dt 93 uch haqida kecha video обзор qilgan edim shu video obzorga hozir bitta ikkita qo'shimcha qilmoqchiman sababi bu funksiyalar haqida hozirgina xabar topib qoldim ho'p mana зaryadка kontaktini qaraysizlar to'rtta tilli zaryadkasi ham mana to'rtta tili bor bu zaryadka kabel data kompyuter orqali aloqa qilsa bo'ladi smartahmizni besh yuz o'n megabayt xotirasi bor ekan doimiy xotirasi 512 yuz o'n ikki megabayt uh, smartvachi o'ziga kompyuterdan через kompyuter uh, ashula yozsa bo'lar ekan qo'shiq yozsa bo'lar ekan mana hozir shu to'rtta yozib ko'rdim mana mana bu uchta nuqtani bossa telefonga ulanganni boshqaraymi yo uh, smart o'zdigini eshitasanmi degan yozuv chiqadi smart bu smartvatcha o'zini pamяtida yozilgan muzikalar besh yuz o'n ikki megabayt smarttachka besh yuz o'n ikki megabaytli muzika formatda fayl yozsa bo'ladi yangilik bizada sotilayotgan ko'p smart smartfachlarda bunaqa imkoniyat yo'q mijozlarga sotayotganda shu funksiyasini ham aytib sotsanlar menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi salomat bo'linglar